Assalomu alaykum do'stlar. Mana haqiqatan archazorga qoyil. Qaranglar, archazorlar. Umuman tabiati so'z ojiz ha deb bitta gapni qaytaraverishga. Mana bu soyda qaranglar oqishni. Sharillab. Mana qaranglar. Aylanib ilon izi bo'lib mana shu qarab ketyapti. Mana bular qaranglar, endi osmon ko'karib ozgina boshqacha bo'ldi. Qaranglar. Bu shim ajoyib, ajoyib. Xudoga ming shukr. Yana nima kerak inson uchun? Faqat maza qilib yashash kerak. Xursand bo'lib, mag'rurlanib shu dunyoda, mana shu joylarda dunyoga kelganimizga. Qaranglar. Qoyil, qoyil, qoyil. Sog' bo'linglar. Keyingi videorolikimiz xudo xolasa ha o'shaqa borganda bo'ladi. Qaranglar, ashtilarda ham archa ajoyib. Mayli do'stlar, sog' bo'linglar.